ayt qo'ying, men ularga aytib qo'ying, men deputatligimni ayting, ushlab turishga haqqing yo'q deb ayting. Ichki ishlar qonuniylikni ta'minlash va korrupsiya qarshi kurash bo'limini boshlig'iman, doimiylik komissiyasi. Sizni boshliqlaring menga chot beradi, hisobot beradi har oy. Get sharmanda bular. Qo'yvoring. Yo siz hozir ishni olib ketmoqchisiz. To'g'rimi? Siz hozir olib ketmoqchisiz. Siz hozir uni idoraga olib bor deb buyruq berdingiz, to'g'rimi? Yo nima uchun hozir deputat topib ketmoqchisiz? Ya deputatligini bilib turib nimaga kuch ishlatyapsizlar? Daxlsizligi. Yo daxl nega bilmaysiz? Nega bilmaysiz? Yozib qo'yibdi. Nimani qayerga yozib qo'yibdi? Ya siz tanimaysizmi? Jahongir To'laganovni tanimaysizmi? Men tanimayman. Ha, yo'q. Yo'q, tanimayman. Ha, men aytib turibman-ku deputat deb. Men siz meni taniysizmi? Menga qarang, men o'rta chiziqdanman. Siz meni taniysizmi? Tanimayman. Ha, meni ham tanimaysizmi? Men o'rta chiziq deputatman, tanimaysizmi? Men parketda edim. Boshlig'ingiz taniydi, siz tanimaysizmi? Men sizni tanimayman. Ha, umuman tanimaysiz. So'rang bo'lmasa, olib kelmay hujjatni ko'rsataman. Ya nega hozir shunaqa zo'rlik qilyapsizlar? Tushunmadim. Ya nima uchun shunaqa qilyapsizlar? Nima uchun shunaqa qilyapsizlar? Feruza, sizni bilmasangiz bilib oling. Feruza Jo'rabekovna men bo'laman. Saidman Kalikulov. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Yo, hozir nima uchun ushlab turibsiz deputat? Nima uchun ushlab turgan? Yo, nima uchun ushlab turibsiz? Keldi. Aynan bolachalari xalqni ushlab turib, nimaga ushlab turibsiz? Xalqni nega bayramga kirgizmaysiz? Ayting, yo, nima uchun bayramga kirgizmayapsiz? Qaysi qonun tarafiga bo'ysunmadim? Yo, tushunmadim. Nima tushunmadim? Nima bo'lyapti? Qo'yvoring. Qo'yvoring, deputatni qo'yvoring dedi. Yo, nima sizlar ushlab turibsizlar hozir? Hozir siz aytasiz, idoraga olib bordi deysiz, to'g'rimi? Hozir siz aytasiz bularga. Olib boring, yo'q. Yo'q, masjidga olib kelib yolg'on gapirmang. Tushundingizmi? Yolg'on gapirmang. Men ham borishim kerak. Borasiz. Yo, sizlar xalqni nimaga ushlab turibsizlar? Nega bayramga xalq olib kirmasdan ushlab turibsizlar? Yo, nima uchun ushlab turibsizlar? Shu bolachalar nega ushlab turibsizlar? Ha, savol berdim. Mayli, tartibga soling, o'sha yerda tartibga soling. Nega xalq kirmasmayapti? Yo, nima uchun O'rta Chirchiqqa bayramiga shuncha artist kelgan bayramga xalqni, aholini kirgizmasdan mana bu yerda bir 50 ga yaqin bolachalar ushlab turibdi. Nima uchun? Nega bola ko'rmasligi kerak bayram? Bayram bolalarga bo'lmasa kimga? Kimga bayram? Yo, kimga bayram? Bolalarga bo'lmasa, xalqqa bo'lmasa bayram kimga? Yo, siz ayting, kimga? Kimga? Yo, nima uchun? Nima uchun bolalarni kirgizmayapsiz? Yo, nima uchun bolalarni kirgizmayapsizlar? Yo, xalqni kirgizmasligingizga sabab nima? Ayting, bolalari ushlab ko'rsatib olib, o'sha bolalari? Ko'rsatishim kerakmi? Qonun bo'yicha ayting. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 54-inchi moddasini buzdi. Nima qildim? Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 54-inchi moddasini buzdi. Qaysi moddasini buzdi? Ichida qonuniy talabiga bo'ysunmadim. Qaysi qonuniga bo'ysunmadim? Qaysi talabiga bo'ysunmadim? Endi gaplashdik siz bilan. Qaysi talabga bo'ysunmadim? Ketyapman-ku. Nima talab qo'ydingizmi? Sizga aytdi. Siz qaysi talab qo'ydingizmi, bo'ysunmadingiz? Sizga aytmadim. Javob bering. Sizga aytmadim. Ayting, o'sha talab edingiz. Qaysi talab qo'ydingizmi? Yo'q dedim. Ayting. Bu joyda aytib o'taman, kimdir agar sportga qiziqadigan bo'lsa, bemalol omadingizni sinab ko'rish uchun birinchi kommentariyadagi silkaga bosib, kirib, ro'yxatdan o'tib, internetdan pul ishlasangiz bo'ladi. Tushunmadim, javob bering. Jamoaga kelyapti, maskasiz kelyapti, to'g'rimi? Maskasiz deputat ekan. Shuncha odamni, 50 ta odamni mana bu yerda bitta joyda yig'ib o'tiribsizlar. Siz qon karate qoidasiga amal qilyapsizmi? Amal qilmayman. Eshikdagini yig'ib turibsizlar shu yerda. 50-100 ga yaqin odam turibdi. Aka, uni biz chaqirib kelmaganmiz. Mana qilib shu maskasiz yaqinlashib tushib turibdi. O'zi keldi. Men chaqirganman. Maskasi bor edi. Menga kelib tushib turibdi shu joyda. Siz nimaga kelib o'tdingiz, provokator qildi? Men provokator qilayotgan emas, sizga savol beraman. Men sizga kirgizmayapsizdan savol. Yo, to'xtab turing siz. Siz to'xtab turing. Men sizga aytdim. Men deputatman, tuman kengashining deputatiman. Biz xalqni yonga olishimiz kerak. Bu mana bu yerda turgan 50 ga yaqin bolalar bilan. Dushman qo'yyapsiz. Yo, siz hozir nima uchun bayramga bolalarni kirgizmayapsiz? Aynan bolachalar nima uchun kirgizmayapsiz? Olib kirib tartibga solib turing. Yo, to'lgan bo'lsa nima qilish kerak? Hozir borib tartibga solib turish kerak. Nima qilish kerak? Qayerga ketdi? Bolalarni kirgizmay turibsiz. Siz keyin deputatni idoraga olib ketishga sizga kim huquq? Yo'q, hech kim idoraga olib ketmaydi. Yo, hozir siz buyruq berdingiz. Siz buyruq berdingiz hozir. Siz buyruq berdingiz. Odamlaringizni olib bor idoraga, o'shanda gaplashamiz. Yolg'on gapirmang. Yolg'on gapirmang. Erkak kishi bo'lib turib, huquq tartibot organi xodimi bo'lib turib, yolg'on gapirishga uyalmaysizmi? Hamma eshitib tushibdi. Men baqirayotganim yo'q. Bu qilgan nima degan?
Yaptırmız. Primo evir kılıp mı Facebook'ta? Bana şunca içki işler kadınları bana bir yerde 52 yakın bolları Kırgız Mesut'tan bayramda avutuptu. Bayram kim için? Çünmüyemem mi şu? Tümanın bayramı kim için? İş yaptırıyoruz. Hazır. Bana şunca cancel kılıyorsunlar ki. Biz Kırgız organımız ki, halkı bayramda Kırgız organımız ki cancel kılıyorsunlar. Doğru mu? Ya not doğru mu? Yine yolgun yapıyoruz hazır. Yine yolgun yapıyoruz. Yo, yine yolgun yapıyoruz. Hazır erkek kişi bulup durup. Bu sizde forma bile durup yolgun yapıyoruz. İdareye yapar. Hazır cevabını kuramız deyip durup. Hazır yine yolgun yapıyoruz. Aysa talep izge ben bu. Hazır sağol verdim. Bu isim verdim. Sağol mu cevap verin? Sağol verdim. Sağol mu cevap veremedim. Kaç sağol izge cevap vermedim? Kaç sağol izge cevap vermedim? Sağol mu uzuyor? Sağol mu uzuyor? Sağol mu uzuyor? Bile bilmiyim ben. Sağol mu verdim ki? Kameraya mı aldım? Şimdiyim kaç soğuk? Ya ben biz 47 dedik, o şeyler joylaştıramam. Ben o zaman tatilde soğuk veremem hazır deyip, ben 47 dedim. Doğru mu? Ya 47 dedim mi? Ben o şey halkı, o şey bolları tatilde soğuk deyip, ben 47 dedim mi? Hop, asıllarını mı kaytardılar? Nege deputat uşağı, op kırp, obar, idareye obar deyip, nege Assalomu alaykum. Siz deputat qabul qilmayman dedingizmi hozir hurmatli sudya? Deputatni qabul qilmayman dedingizmi? Kim bo'lasiz? Men Chirchiq shahar kengashi deputati Jahongir To'laganovman. Men sizga guvohnomani berishga majbur emasman, ko'rsataman. Sizni qo'lingizga beraman. Nega? Mana. Men deputatman, daxlsizman, telefonimni olishga hech kimning haqqi yo'q. Hududda. Nega buzasiz? Nega buzmayapsiz? Men deputatman, siz qabul qilishingiz kerakman. Deputat navbatsiz birinchi rahbar shaxsan qabul qiladi. Deputatlar maqomi to'g'risida qonunni o'qing. Deputatlar maqomi to'g'risida qonunni o'qing. Ungacha qonunni bo'ysunmaysizmi? Sizni qonunni bilmasligingiz mana aybim. Sizga men ham daxlsiz shaxsman. Yo'q, nimaga kirmayman? Siz ishxonangizda o'tiribsiz, yuzlamasiz. Deputat qabul kuningizda kelmaydi. Kelmaydi. Sizni sudyalaringizni qattiq harakatni ustidan kelyapman. Protsess ishingiz bor ekanmi? Ha? İşim bor. Uchta sudyaga aylantiryapti uje. Uchinchi sudyaga o'tkazib qopta qo'yapti ishni. 2 oydan beri ishni ko'rib chiqmayapti. Jaloliyev aninga jo'natadi, Apayevaga, Apayev hozir obskaga ketdi. Boshqa o'tgan safar 2 marta qoldirdi asossiz ravishda. Hozir yana boshqa sudyaga o'tib ketgan. Qanaqasi bu? Qanaqa bu fuqarolik sudida qanaqa bu tartibsizlik? Qanaqa vaziyat? Nima deganingiz bu? Shunaqa vaziyat bu, siz hozir
Bahonu şuna deyip koyurasın. Rahbar sıfat. Ben Armani yapıyorum ben. Şuna yap, ben ağzım şuna da böyle. Siz man yemez, siz o yüzden cevap verin. Nega unaqa sudni meni topshirgan delam 3 martalab cho'zilyapti. 3ta sudiyaga jo'natilyapti. Har safar kelsam keyingi 10 kunga qoldi, 15 kunga qoldi deb turib, yana boshqa sudiyaga o'tadi ish, yana boshqa sudiyaga ish o'tayapti. Nima uchun? Shunaqa vaziyat. Nima deganingiz vaziyat shunaqa? Shunaqa. Nimaga fuqaro yoki siz sarson bo'lish kerak odamlar? Eshin tegida 1.5 soat o'tirish kerak, kutish kerak, kirganda 15 kunga qoldirilish kerak ish. Ben hem fukara hem deputat sıfatlı geldim. İş boyunca şahs mısınız? İş boyunca hem geldim hem deputat sıfatlı soruşken hem geldim. Özbek tülü de sizge et o. Siz yok ki şahs sıfatlı da bu da yaparın hokman, yok ki deputat sıfatlı da. Nemege? Uşange. Nemege menge siz pozisyon belgeli olsun. İş boyunca bu da siz iş istorunu attı mı? Siz menge nege pozisyon? Bunca sınanı fukara olay südüyle bardak bunca. Doktayım, nege bunca bardak? Uşange iş tügedüğünde kadar siz hiç kanaka çuntuşlarını bir almayayım. Nemege? Nemege onu başka südüyle? Nege üçüncü südüye geçiyor otu attı? Nemege koruma yaptı burantı südüye? Nege birbirine paysal kıptaşı attı? Asos var mı bunge? Neme asos? Ha? Vaziyat nima degani shunaqa? Asos deyman men sizga. Vaziyat shunaqa deysiz, noto'g'ri bu. Asos bering menga. Siz noto'g'rimi, to'g'rimi sizning fikringiz. Noroz bo'lsangiz, boring nima deydi boshqa joyga yozasizmi? Syomka qilasizmi? Siz nima deysiz shunaqa ekan-ku? Nima shunaqa ekan? O'sha nima deydi? 2 oydan beri prosesga 4 marta kelyapman. 4 safardan beri qoldirilib, boshqa sudyaning qo'liga, boshqa sudyaning qo'liga o'tyapti. İyi başka sudya başka künge belgeliydi, üçü künü keken de yana başka adam gibi yer vardı. Sebep ne mi? Sebep ne mi? Nege ikinci taraf bir anma tekeme yaptı, tıl biriktir oğlu Mehmet'te ikinci tamamen iş kalsın. Nemi için ikinci taraf haberi var, benim haberim yok, kirli oturum ben. Nemi uçun, nemi uçun, ben soval koy olmaz sizde. Soval koy olmaz. Soval koy olmaz sizde. Ben size soval koy olmaz. Notoru soval koy olmaz. Notoru ne masin notoru? Notoru soval koy. Hani ikinci tamam, ne mege süt kekemege? Tor sefardan beri mege? Bana spot edip durun ben, tor sefardan beri ben ke olmam, ikinci taraf ke olatkeni yok. Tıl biriktirilgenmiş. Ben ne mi bu mesela? Kanda çürüş kere? Kanda bak alıyız. Bu arada çıkıp duruyor. Siz kanda bak alıyız. Siz izah verin. Mege kupal muamele gip muamele de bu. Siz izah verin de onlar. Kalat bu içe. Nega izoh berdingiz? Nega? Nega? Nega izoh bermaysiz? Nega? Ishni ko'rayotgan siz yuzlamisiz? Nima, men kuchlab olib chiqadim bular. Sizga nisbatan shunday ishni qilayotgani yo'q. Meni ham chaqiramizmi endi? Endi bo'yini chaqiring. Xo'p bo'ladi. Chaqiring. Chiqing buddan. Nimaga chiqaman? Siz asos bering menga, menga izoh bering. Chiqaraman, asos bermayman. Kimga? Qani apayga chaqirib bering. Qani? Qani Apayeva qani? Ko'ring. Apayeva qani? Mana sud raisini vaqtincha ijro etuvchi qozi bu ayol? Boring hozir. Rahbar sifatida xodimiga javob berish kerakmi? Yordamchilari javob beradi. Yordamchilari? Yordamchilari yo'q, bilmayman deb. Ko'ring, chiqing. Menda boshqa gapim yo'q. Yo'q, mani ishim nega 3ta joyga o'tyapti? 3ta sudga o'tyapti. Shuni tushuntirib bering sud raisi. Vaqtincha sud raisini ijro etuvchi. Siz menga shunga izoh bering, mani ishim nega 3-chi sudga o'tyapti? Nega bironta sudga ko'rmayapti? So'radim. Yo'q, men bilmayman dedi. Siz ham rahbar bo'lib turib bilmadim deb o'tirasizmi, ikkita qo'lingizni qo'yishtirib? Nimaga men chiqishim kerak? Men savolimga javob olishim kerak. Tushunmadim. Nima farqingiz bor? Kimdan farqim bor? Qanaqa o'tiribman? Yes, sal muomalangiz to'g'rilik ne? Siz muomalangiz to'g'rilik, ammangiz uyda o'tirmayapsiz, bu ishxonangiz bu. Bu ishxona sizga davlat oylik to'layapti. Yaqin oylik to'layapti sizga, tekin ishlayotganingiz yo'q. Mehnat qani, bo'lmasa mehnat qilayotgan odam nimaga o'zini xodimini qadrligini bilmaydi? Men savolimga javob olmadim. Tushunmadim. Qaysi ishim? Nimasi noto'g'ri? Chunki men sizga qarang, menga qarang. Men 4-marta kelyapman sud binosiga. Nimaga tushmadingiz hozir?
Ben nima tuhmat qildim? Til biriktirganmisizlar? Til biriktirganmisizlar degan savol qo'ydim men bu. Til biriktirgansan demadim. Farqini bo, farqini biling. Savol bilan aniq belgi qo'yish bu boshqa narsa. Tushundingizmi? Siz kimsiz o'zingiz? Kimsiz o'zi? Siz kimsiz? Siz kimsiz? Men 2 oydan beri 4 marta kelib, men shunda 1 yarim soatlab o'tirib Kiroman süt başka değerlerine, başka südeye, başka südeye öte yaptı. Bunun kanı izah veririz. Kanı izah veririz bunun. Sizden soru olmaz, süt reisi. İzah veririz mi, yok mu? İzah izi yok mu? Demek izah yok, doğru mu? İzah var mı, yok mu? Sizden soru olmaz. İzah var mı, yok mu da olmaz sizce? Demek izah yok. Bardak bo'yotdim men bu sud fuqarolik sudi. Sudyalar befarq ishlashi o'zini mas'uliyatini bilmayapti. Mana shuncha odam necha soatdan beri kutib o'tiribdi? Necha soat bo'ldi kelganingizga? 5 soat bo'ldimi? Nechida chaqirilgansiz sudga xola? 5 soatdan beri o'tirib sudga kira olmayman. Mana shunaqa bardak tarmoqda juda ko'p muhokamalarga, juda ko'p deylik prosmotrlarga sabab bo'lgan video chiqdi. Mana shu video bo'yicha tafsilot so'rasangiz. Voqea nimadan boshlandi? Endi savolga javob berasizmi, beraveringmi? Bugun endi biz mana mustaqillikka 30 yilligiga bag'ishlangan O'rta Chirchiqda bayram uyushtirilibdi xalq uchun. Shuqa do'stim Feruz Jurabekovni o'sha hudud deputati taklif qildilar, biz bordik birgalikda. O'sha tadbirni yoritib, o'sha yerda qatnashish uchun. Borgan holatimizda shu darvozasining oldiga kelganimizda, kirishda ichki ishlar xodimlari turishgan ekan. Bir 6-7 ta Milliy gvardiya xodimlari ham bor. O'sha yerda bir 50 ga yaqin yosh bolalar, ota-onalar, ayollar turishibdi. Keyin bizi borayotganimizda zamnud qiz borayotdi o'zi aslida. Keyin Feruzani shu hudud deputati do'stimiz Feruza so'radi, nimaga buncha odam turibdi bu yerda dedi. Keling, mana mana shuni Feruza mendan so'rasak. Haqiqatan ham bugun O'rta Chirchiq tumanida bayram edi. Mustaqilligimizning 30 yilligiga. Haqiqatan ham bir yaxshi-yaxshi xalq tanigan san'atkorlar kelgan, yerlar guruhi, Oldasov Xo'jayeva, xullas ko'p san'atkorlar kelgan va shu bilan birgalikda ovoz tashqarida amfiteatrda bo'layotganligi uchun ovoz juda jarangdor bo'lganda. Endi biz to'g'ri salgina kechki bordik, bayram boshlanib qolgandi. Va kirish darvozasiga yetganimizda bir 50 nafardan oshiq bolalar. Endi u bolalar bayramga kelyapmiz deb alohida bir kiyinib kelishmagan, bir oddiy ko'rinishlari unchalik ham anaqa bo'lmagan bolalar. O'rta hol oilalar, o'rta hol oilalarni farzandlari va bir 6-7 nafar ayol, bolalar ko'targan ayollar ham bor. Turishibdi. Endi u ichki ishlarga meni taniysizmi deganim o'sha hududning deputatimi. Asosan hamma ichki ishlar taniydi-da endi ko'proq. İlk kirib ketgan paytimizda bular bolalar nima edi? Bolalar hammasi bizga qarab turibdi, bizni o'tkazib yuboryapti, lekin u bolalarni o'tkazmayapti-da. Keyin nima uchun bu bolalar turibdi bu yerda? Bular ham o'tsin dedim men shunaqa desam. Yo'q, to'lgan, anaqa to'lgan. A men aytibman tashqarida-ku bayram. Tashqarida amfiteatrda bemalol atrofdan ham turib ko'rish mumkin. Kirib ko'rsan endi bolalar-ku, bola ko'rmasa biz kirib nima qildik? Bolalar kirsin birinchi o'rinda. Deb endi shunday shoshib anaqa qilib turibdi, bolalarning anaqa holatini aytayapman-da. Ko'rgisi kelib, endi bayram haqiqatan asosan bolalar uchun-da. Bayram birinchi o'rinda bolalar uchun. Kirgisi kelyapti va shu joyda kiringlar. Kiringlar, endi men deputat bo'lib turman, o'zimcha kirib ketsam-da va bolalar shu yerda qolib ketishi, men bilmayman boshqalarga qanaqa, masalan menga yomon ta'sir qiladi. Shuning uchun kirsin bolalar deb bolalarni kirgizib yubordim. Nima uchun kirgizasiz? Nima uchun kirgizasiz deb mana shunaqa qarshiliklar bo'ldi. Men aytdim, ichkarida o'zim tartibga solib turaman. Endi pedagogman o'zi. Bolalarni o'zim tartibga solib turaman.
ko'rsin, bir pas ko'rsin, o'zi tugaydi, yarim soat, bir soatda tugaydigan bayram. Chiqib ketadi keyin. Deb shunaqa dedim. Shu paytda bitta shu bola ko'targan ayol dar o'sha darvozadan kirib ketayotgan joyda o'sha ichki ishlar xodimlari haligi ayolni oldini to'sib ushlab olgan, qo'lidan ushlab olgan. Kirmaysiz deb orqaga qaytarib chiqarib yuboryapti-da. Keyin Jahongir o'sha joyda nimaga kirmaydi bu ayol? Bu ayol ham kirsin deb haligi ichki ishlarga qarshilik qildi. Yo'q, bilasizmi, nimaga men hayron qoldim? İçki işler kodumu şu ayolge, orta yaşlı ayol, kelin mi, bir onun kızı mı, kim bu sayın, bir ayol değil mi? Bola kutu. Kolunu onunla bola, kolu giden, kolu da bola türüptü ayollu. Koludan da uçlup, darvazadan orkaya tortup, koçu gitarıp taşıvattı da. Yani gitarıp taşıgen de, yani kolunu koyar mı yaptı? Tortup, bitti kolu bile tort olması, ikinci kolu bile tort. Ben ettim, ne megin nakkuvasız, küçület vas bu ayolge. Ne megin koludan nakkuşa oldiz kattık. Bu nima qildi bu sizga deb savol berdim. Qo'yvoring ayol, nima qilmang degan savolni berdim. Keyin u ichki ishlar xodimi endi ismini bilmayman, men bilan gaplashib ketishni boshladi. Aynan nizo nimadan boshlandi? Nizo shundan boshlandi, shaxsan menga nisbatan. Keyin menga qarab yurib keldi, sen bitta nima komandant qo'ysan, sen ne unaq qo'ysan, sen ye fuqaro u. U bir ayol. Bunga bunaq qilib erkak kishi kuch ishlatishi umuman noto'g'ri. Ichki ishlar xodimi bo'lsa ham o'ziga u ichki ishlar xodimi bo'lsa. Undan keyin shu bilan ayollar hammalik ichkariga kirgandan keyin bizani o'zi ichkariga qo'yaryotdi. Etta bir o'sha ichki ishlar boshlig'ini o'rinbosari bor ekan, bir alohida boshqa formada yuribdi. Keyin u mendan so'radi, kimsiz dedi. Men Jahongir To'laganovman, mana shu Chirchiqda tengish deputatiman. Tadbirlarga mehmonga chaqirdi, keldik. Deganimda keyin na dedi, u ketib boshqasidan bilan gaplashib ketdi. Feruza hammamiz ichkariga kirib ketayotgan paytimizda men alohida ushlab qoldim. Keyin o'sha ichki ishlar rahbar o'sha boshlig'ining o'rinbosari chekkaga chiqib ketgan holatda men kuzatib turdim, telefonda kim bilandir gaplashdi, qaytib keldi, qaytib kelib unga obor buni. Anaqaga obor deyapti, endi o'zlarining pomga, ya'ni milisaxonaga. Obor o'sha yerda gaplashamiz buni, deb turib mashinaga bos deyapti. Maşinaya tık dedi. He, ben etmedim. Maşinaya tıklayın dedi. Bu aramız o şeyde, kabinette gepleşeceğimiz bu bilen. Var maşinaya tıklayın dedi. Yani ben sal ballar bilen yürgendim. Toktadım da, yendimeki koyuvar mı yapsalar? Bu deputat bu. Tekmeyler, koyuvarıyorlar. Mesela ben bilen keletken adam. Uşa bizi bayramızga, bizi tumandaki bayramga ben bilen keletken adam. Koyuvarıyorlar desem. Qo'yib yormay. Endi birinchidan o'zi aslida boshidan qilsak bo'lar ekan efirni. Chunki o'sha bolalar turgan holatini, masalan, hozir xalq tushunmayotgan bo'lishi mumkin. Nimaga janjal qilyapti bular? Yana ichki ishlar bilan bular o'rtasida janjal bo'lyaptimi? Deyish mumkin. Lekin aslida o'sha agar biz boshidan qo'yganimizda, haqiqatan ham o'sha bir 10 tadan oshiq 20 ta o'sha ichki ishlar xodimlari umuman formali xizmatdagi yigitlar hammasi o'sha bir 50 dan oshiq odamni bolalar, asosan bolalar. Bir agar 6-7 nafar ayol bo'lmasa ichida asosan bolachalar o'sha bolalarni ushlab turgan holatidan boshlab olganimizda agar to'g'ridan-to'g'ri efirni. Bunda bu efir bilmayman, u juda yomon qaltis holatdagi efir bo'lgan bo'lardi birinchidan. Ikkinchidan keyin boshlandimi haligi? Endi o'zimizni tuman, qo'y shu chiqarmaylik shuni internetga yo bu boshqa desam qarasam Jahongirni ichki ishlar xodimlari ushlab qo'lida tortib olib ketyapti va o'sha boshlig'ini qayta-qayta so'radim efirda u keyin tan olmadi aytgan boshlig'i aytdi obor tiq mashinaga oborlaring tiqlaring mashinaga bu bilan o'sha yerda kabinetda pomda gaplashamiz deb aytgan shaxsan o'zim eshitgandan keyin jahlim chiqishni boshladi endi nimaga ushlayapsizlar nimaga Jahongir ushlayapsizlar? Shu holatga bayonot berasizmi? Yo, men o'sha ichki ishlar xodimiga savol beraman-da. Men hozir qaysi qonunni buzdim? Sen meni o'sha o'zingni idoraga olib ketmoqchisan. Desam savolimga javob bera olmayapti-da. Siz bizani deydi, boshda o'zimizni ishimizni amalga oshirishga qarshilik qildingiz deydi. Yo, agar bir ayolni, bir qanaqa bir qonunni buzmagan ayolni qo'lidan ushlab, unga kuch ishlatsa-yu, men unga qarab tursam qanaqa bo'ladi? Birinchidan. Ikkinchidan, agar shu agar qonun buzganim bo'lsa, meni mayli men roziman, jarimaga tortadim, balosiga tortadim, battariga tortadim. To'g'rimi? Bu yerda hozir bularni, undan keyin bu yerda meni qo'limdan ushlab, ikkitasi kichikka olib ketmoqchi, men aytaman, sen nimaga meni qo'limdan ushlayapsan? Qaysi qonunni buzdim?
10 marta so'raganimdan keyin bitta o'sha yerda ikkita moddani aytib, "Men bu qonunni buzdingiz, men bu qonunni buzdingiz." Yo, bitta moddani 2 martadan aytdi. 54-inchi modda. Ikkita modda aytdi. Keyin men unga aytaman, "Xo'p, bu modda nima ko'rsatilgan?" Ya'ni kuchlatish mumkinmi shu moddaga asosan? Masalan, qani holatda ichki ishlar xodimlari kuchlatish mumkin? Misol. To'g'rimi? Davlat xoini bo'lsa, yo bir boshqa bir og'ir jinoyatlarni sodir etgan bo'lsa, yo ichib olib bir to'polon qo'yotgan bo'lsa, jamoat joyida misol qarshilik qildirib qo'yotgan bo'lsa, keyin aniqsam, uje jonli efir yoqilgandan keyin telefonda ungacha ancha mojaro bo'ldi. Ungacha mojaro bo'ldi. Buni olib ketmoqchi, men aytayapman, "Ey, qo'yib yuboringlar, qo'yib yuboringlar va bu men bilan kelgan deputat, bu ham Chirchiq shahar deputati, qo'yib yuboringlar" deb qayta-qayta aytishimga qaramasdan ular umuman e'tiborsiz. Meni tanib turibdi. Men o'sha yerda bekorligiga so'rayotganim yo'q, men taniysizmi? Chunki ular hammasi taniydi meni. O'sha joyda tug'ilganman, o'sha joyda o'sganman, shuncha yil yashaganman, rahbar bo'lib ishlaganman. Ularni birortasi meni tanimasligi mumkin emas. Da, har kuni ko'raman men ularni, masalan, o'sha joyda ham, boshqa joyda, tumanda ham, tadbirlarda ko'radi ular meni, hamma tadbirda qatnashamiz, ko'radi. Qanday meni tanimaydi? Atelib tanimaganga olyapti birinchidan. Tanib turibdi, chunki men borayotgan joyimda qo'yib yuboryapti edi. Bizga bizni o'tishimiz uchun yo'l ochyapti, lekin boyagi turgan bolalar va ayollarni o'tkazmayapti. Kerak, mana shu o'rinda bitta savol. Aynan siz kirib ketayotgan paytda sizga ruxsat berildi va aynan oddiy aholi yashaydigan aholi qatlami turibdi, siz kirib ketmoqchisiz. Ko'nglingizda nima hislar kechdi? Men o'zim shu institutni bitirganimdan buyon maktabda ishlaganman. O'qituvchi bo'lganman, zam direktor bo'lganman, direktor bo'lganman. Bolalar men uchun hamma narsada. Meni ko'proq o'sha ichimga, o'sha ko'nglimdan o'tgani. Endi bolada uni qanday siz qaytarasiz-da? Shu bayram ko'raman deb o'sha mahallalardan kelganda o'sha bolalar shu ovozni eshitib, hozir to'y bo'lsa ham o'zimiz ham masalan yoshligimizda ham to'y bo'lsa yugurib borib ko'rardik, masalan qiziqardik. Bitta kelgan artistlarga qiziqardik masalan-da. Endi ular ham masalan shu ovozni eshitib kelganda, haligi kiyimlari eskigina. Ahvollari ham unaqa bayram uchun alohida tayyorlanib kelmagan u bolalar. Endi shuni ko'rgisi kelyapti. Ular u artistni umrida ko'rmagan bo'lishi mumkin. Masalan-da, masalan biz uchun bayram unchalik bir ahamiyatli emas desak, xato bo'lar balki. Biz uchun ham ahamiyatli, to'g'ri. Bari borasiz, odam ko'ngli ko'tariladi. Bayram shukuhi bor masalan bizda ham. Lekin bolachalik emas haqiqatda. Ularda juda olam-olam ta'sirot qoldiradi. Endi aynan ichki ishlar xodimlari shu bolalarni o'sha bayramga kiritmayotgani, bu bilasizmi, o'sha bolani qalbida, ko'nglida juda katta jarohat qoldiradi va ichki ishlar xodimlariga nisbatan nafratni uyg'otadi. Ya'ni bu ichki ishlar xodimlari kimlar? Bola uchun bu davlat, bu vatan, bu o'sha himoyachi, vatan himoyachisi degan fikr uyg'otamiz biz maktabda bolalar o'qitayotganimizda. A bular aynan o'sha himoyachilar bayramni boladan ajratyapti-da. Bu juda katta yomon ta'sir qoldiradi bolalarga. İctimoiy tarmoqlarda ko'pchilik buni PR deb hisoblashadi. Endichi bitta gap aytaymi? PR deb hisoblaydimi? Boshqa deb hisoblaydimi? Biz o'zimiz vijdonimizni oldi, to'g'rimiz. Mana shu narsani haqiqatdan ko'rib turib holatda bu narsaga befarq bo'la olmadik. Bo'ldi. Uni qanaqa hisoblasa o'zining fikri. Yana bitta narsa bor-da, uzr gapingiz bo'ldim. Qarang, agar men o'sha joyda telefonni yoqib, efir boshlamaganimda va buni to'g'ridan-to'g'ri ijtimoiy tarmoqda ko'rsatmaganimda, o'sha joyda turgan ichki ishlar xodimlari Jahongirni olib ketardi. Chunki meni masalan ichki ishlar xodimini urishga, turtishga xohishim ham yo'q, meni ularga kuchim yetmaydi ham masalan. Lekin ular o'sha joyda Jahongir o'zini telefonni olib efir qila olmasdi o'tdi. Chunki qo'ldan ushlab olgandi ichki ishlar xodimlari. O'rab olgan, ushlab olgan, u efir ham qila olmasdi, boshqa ham qila olmasdi. Agar o'sha joyda men buni videoga olmaganimda, ya'ni kamerani yoqmaganimda, ular Jahongirga juda qattiq gaplar gapirayotgandi. Kimsan bu yerda? Sen nega bu yerda bizni zo'ravonlik qilyapsan? Sen kimsan, biz kirg'izmayotgan odamlarni kirg'izib yuborasan? Sen nimaga biz masalan o'sha kirg'izmayotgan odamni tortib olib ketayotgan joyimizni sen qaytarding? Bizga qarshi ana ayniqsa o'sha videoda ham ko'rish mumkin. Ko'zlarini ola kula qilib shu darajada qattiq urishyapti. Nima bo'libdi? Kimsan sen? Kimsan? Tushunmaymanda bitta narsa. Bizni shu darajada jahlimiz chiqishiga ular sabab bo'ldi va ular turtki berdi bunga.
Men o'zimni tumanimni masalan bu butun dunyoga ko'rsatishga, yomonmasa ijtimoiy tarmoqda sharmanda qilishga tuman xohishim yo'q. Men xohlamayman. Chunki tumanimni yaxshi ko'raman. O'sha joyda tug'ilganman, o'sha joyda o'sganman. Umrbod yashaganman o'sha joyda. Yana bir mavzu, ko'pchilik o'ylashi mumkin, har xil fikrlar bo'lishi mumkin. Hokim bilan qanaqadir ziddiyatli vaziyatlari bormi yoki munosabatlari yaxshimi degan savol tug'iladi. Yo'q, men tumanimizning hokimini, Olimjon Nurmatovni juda ham qattiq hurmat qilaman. Ustozimday, bir akamday, otamday ko'raman. U masalada hech qanaqa bir hattoki o'sha efir paytida ham shu narsani o'ylab turdim. Ya'ni bu tumanimiz rahbariyatiga, tumanimizni bir otasiga nisbatan noto'g'ri bo'lyapti. Lekin aynan o'sha paytda o'sha kamerani yoqmaganimda Jahongir do'stimga ham, ya'ni men uchun, men bilan borayotgan odam uchun ham noto'g'ri xatti-harakatlar bo'layotganini ko'rganim uchun ham shuna qilishga o'zim majbur bo'ldim. Bittachi mana qarang, yana bir narsaga alohida aytish kerak. Men o'sha jonli efir Feruza yoqqanlardan keyin Feruza aytibdi, siz Jahongirni olib ketdi deysiz. Mahkamangizga, mashinaga tiqdi deysiz desa, anu rahbar bo'yniga olmayaptida. Aynan o'sha efirda bu yerda xodimi menga men bilan tortishib turgan joyini alohida eshitsiz. Olib ketib oboraman deyapti. Oboraman deyapti. Men unga aytaman. Menga ham borishim kerak. Sabab asos nima desam, borasan. Nargi boshlig'i o'rinbosari kelib turib, men nima narushiyni qilganimni tushuntirib beringlar menga. Qaysi qonunni buzdim desam, maska taqmagansan deydi. U oxirida o'sha xayoliga kelib qoldi. Ha, endi oxirida. Nima uchun masalan biz birinchi kiritganmiz, aytmadi maska deb? Ha, yo'q, uni qo'yavering. Bu yerda bir savol uyg'onmoqda menga. Qachondan beri maska kiymagan odamni mahkamaga olib boradigan bo'lib qolishdi. Aslida maska kiymagan odamga, fuqaroga unga agar javobgarlik tortmoqchi bo'lsa, bitta qog'ozni olib, o'sha yerda bayonnomasini tuzadi-da, jarimaga tortadi. Bo'ldi. U mahkamaga borishga majbur emas. U nimaga qaysi zakazga asosan yoki bilan telefonda gaplashib, mani gumonim bu, shaxsiy fikrim. Bu uchun qanaqadir menga ayblov qo'ymasin yana bular. Bulardan o'zi har taraflama ixtiyot bo'lishga harakat qilyapti odam. Tushunasizmi? Qachondan beri fuqaro agar maska taqmagan taqdirda mahkamaga olib borib, bitta uni muhokama qiladigan bo'lishdi. Qonunda belgilab qo'yibdi-yu. Maska taqmagan odamga ma'muriy ichunda o'tiradi, bayonnoma tuzadi. Bo'ldi. Hech nima boshqa uni qo'lidan ushlab, unga kuchlatib, uni mahkamaga olib borish degan joyi yo'q. Yana eng asosiysi aytish kerak bo'lgan narsa, deputatlik to'g'risida maqomda yozilgan, aynan deputatning moddasida daxlsizligi ko'rsatilgan. Men aytib turibman, deputatman. Deputatman. Men nima uchun qayta-qayta deputatman deyapman? U yerda men deputatman deb bir kattasini yo bir maqtanish, yo bir PR qilish boshqa emas maqsad. Biz deputatmiz, siz bunga, ya'ni bu ham deputat, masalan Jahongir ham deputat, masalan men ham deputatman. Sizlar bizni ushlab turishga, bu yerda masalan kuch ishlatishga yoki mahkamasiga olib borishga haqqingiz yo'q degan ma'noda qayta-qayta aytibman. Nima bo'pti deyapti? Bilasizmi? Qonunni bilmasligi o'sha ayniqsa agar ichki ishlar organlarida ishlayotgan xodimlar qonunni bilmasa, ular o'sha deputatlik to'g'risidagi maqomni bilmasa, deputatga kuch ishlatish mumkin emasligini bilmasa, biz oddiy aholidan yo bo'lmasa o'sha forma kiymagan holdan nima so'raymiz? Ular qonunni himoyachisi-ku aslida. Mana shu narsa bizni ko'proq jahlimizni chiqaryapti o'sha joyda. Yo'q. Yo'q, bilasizmi mana qarang. Albatta yo'q, buni hamma biladi-ku. Masalan, chaqiruv qog'ozi kerak uning uchun bizga. U may yo'q, nafaqat har qanday deputat, har qanday odamni ham. Masalan, biz nima qildik u yerda? Biz faqat bolalar kirsin dedik. O'sha xalqni kirsin dedik. Nimasi noto'g'ri buni? Agar ular o'sha bolalar kirmasa, o'sha bayram ko'rmasa, biz kirib nima qildik o'tdi? Yo'q, masalan, biz 3 kishi kirib ketdimiz bayramga. Lekin bizga joy bor ekan-da. Ha. Kentda turgan oddiy fuqaroga joy yo'qmish. Lekin biz u o'sha xonandalarni bizni ko'rganmiz. Takror-takror ko'rganmiz. Biz uni ko'rishga ko'zimiz uchib boratgani yo'q masalan. A yettigi ko'rmagan fuqarolar turibdi, kirmoqchi bo'lib, ularni kirgizmayapti. Bu qanaqa adolatsizlik? Bu qanaqa vijdonsizlik? Bu ichki ishlarga qanchalik yarashadi? Hozir mana mustaqillik bayrami arafasida, masalan o'sha jonli efir qilishdan oldin ham 100 marta hattoki bir o'chirib ham qo'ydik. Shu holat. Ertaga boshqa bir aksan bizga qarshi bir narsa qilmasin deb turib, ya'ni yoqishga majbur bo'ldik. Men o'zimiz yurist bilan maslahatlashdik, boshqa qildik. Ijtimoiy tarmoqda uje repostlar bo'lib, qancha odam o'ziga ko'chirib olgan. Keyin uje bizga qarshi bir gap bo'lmasin, boshqacha talqin bo'lmasin deb turib, ya'ni yoqishga majbur bo'ldik. Masalan shu holatda.
Lekin bular hozir buna qilishi, ichki ishlar boshlig'ining o'rinbosari chekkaga chiqib, telefonda gaplashib qaytib kelib, undan oldin shora gaplashib turdi bizga bilan. Qaytib kelib aynan mashinaga tiq, "Obor mahkamada gaplashamiz" degani, keyin maska taqmaganim uchun meni mahkamaga borish kerakligi, aslida qonun unaqa emas. Joyida bayonnoma tuzish kerak. U holatlarini hammasini ko'rib, men nafaqat sudyani tanqid qilganman, masalan, Chirchiq shahrida. Men uchun prokurorni ham, Toshkent viloyat prokuraturasi xodimlarini ham tanqid qildim yaqinda. Undan tashqari hokimni bir necha bor tanqid qilganman. Bu qanaqa ma'noda? Men u tanqidni ham menga bitta narsa bermayapti deb qilmaganman. O'sha xalq manfaatidan kelib chiqib qilganman. Endi men o'zim ham shunaqa gumonga boraman, to'g'risi. Juda ehtiyot bo'lishga harakat qilib yurman. Oldin bemalol yurardim, hech nimadan atrofga qarab yurmasdim. Hozir uji juda ehtiyot bo'lishga to'g'ri kelyapti. Qanday kayfiyatda borib, qanaqa kayfiyatda qaytdim? Mana to'g'risini aytsam, yo'lda mashinada ketayotganda hattoki shunaqa rejalar qildik-da, bir kirib, ay bayram bo'lsa, xalq bilan birgalikda o'yin kulgi qilamiz. Shularni jonli efir qilamiz deb gaplashib, kayfiyat juda yuqori darajada edi. Bayramona kayfiyat edi. Ya'ni mustaqilligimizni 30 yilligi bu mustaqillik bu o'yinmi? Bu necha yil kutganmiz, buni ko'rgan bor, ko'rmagan bor. To'g'rimi? Mustaqillikka. Mustaqillik, mustaqil hayotda yashash hammaga ham nasib qilmagan, qul davri bo'lgan, tarix o'qigan odam yaxshi biladi. Mustaqillik nima? O'sha uni qadri qanaqa? To'g'rimi? Mana musaffo osmon degan so'z ustidan qancha tanqid qildik, bosh qildik. Mana hozir Afg'onistonda bo'layotgan holatlardan keyin musaffo osmon degan so'zni qadriga yetish boshladik. Bu ham xuddi shunaqa mustaqillik bizani eng oliy bayramimiz bu. Bunga yuqori kayfiyatda kelayotgan holatimizni mana shu narsaga ro'baro. O'sha yerda ham biz ularga yomon gapirmayapmiz, muomala qilib turamiz. Videoda ham ko'rsangiz, Feruza ham u to'g'ri aytib, kommentariyada har xil izohlar qoldirishyapti. Feruza ham aytib, birdaniga ularga unaqa tashlanib ketgani yo'q. 20 minutdan ko'p ularga tushuntirayotibdi, baraka topkurlar, bunaqa emas. Qo'ylaring va mana qillaring. Men deputatman shu hududda. Mamnaqa deb yaxshi gapirayotsa, ular haddidan oshib harakatlarini chegarasi bo'lmayapti, ibla bo'lmayapti ularni o'zi. Yo'q, ayniqsa Jahongirni ham qo'ldan ushab, ushab olgan qo'yib yormayapti-da. Ey, qo'yib yoringlar, qo'yib yoringlar, qo'yib yoring, qo'yib yoring. 20 martalar aytdim, masalan. Yo'q, betni bu narsaga qarash kerak-da. Masalan, men qochib ketayotgan joyim yo'q. Joyimda turibman. Keyin ularga qarshi kuch ishlatib, yo'q, men hech qanaqa bir ortiqcha xatti-harakat qilayotganim yo'q-da. O'zidan o'zi kelib, ikkita qo'limdan ushlab, kiyog'imdan sudrab, darvozani oldidan 7 metrga sudrab olib ketdi-da. Birovni urib, so'kib, mayib qilmagan bo'lsam, to'g'rimi? Biz darvozadan ancha buyoqda turgandik. Agar videoda hamma e'tibor berayotgan bo'lsa, biz darvozadan naryoqda turibmiz bu paytda. O'sha joygacha sudrab olib ketdi-da. Nimaga bular haddidan oshadi? Ichki ishlarda ishlasa, yoki prokuraturada ishlasa, bular asobiy odammi shunda? Bu o'zi xalq xizmatchisi-ku bu. Qonunni ustuvorligini ta'minlash kerak bo'lgan mas'ullar-ku bu, javobgarlar-ku bular. A bular o'zlari qonunni buzsa qo'pol ravishda. Qonunni bilmaydi, intizomini bilmaydi, deputatlar maqom do'sti bitta qonunni bilmaydi, lekin o'zini tushi osmon. Men tushunmayman, unga muomala qilyapman, ey baraka topib ko'rman, bunaqa holat. Bunaqa desam, u osmonga chiqib meni qo'rqitdi deb o'ylayapman, tushunmayman. Deyo, deputatlar to'g'risida qonunni o'qigansizmi? Xabaringiz bormi? O'sha qonunda ko'rsatilgan deyapman qayta-qayta. Yo'q, xabarim yo'q. Nimaga o'qishim kerak mana shunaqa? Demak, tushunmayman-da. Qonunni agar boya yana ta'kidlashga to'g'ri keladi-da. Qonunni agar ular bilmasa, biz qolganlardan nima so'raymiz? Yo, ya'ni bilasizmi, eng achinarlisi ularga qonunni, masalan, faqat ishlar tizimiga demayman, masalan, hokimiyat ishlaydimi yoki de prokuratura yo'nalishida ishlaydi? Demi? Ularga qonunni asoslab aytsangiz ham yo'q, eshitish xohlamaydi. Qonun bir chekkada qoldi, masalan, rahbar mana buni qilasan desa, o'shani qiladi. Men aytaman, qanaqa bu qonun, nima kerak? Qonun ustuvorligi yo'q. Bizaga qonun nima kerak unda? Nimaga u konstitutsiya kerak? Nimaga u ma'muriy yoki jinoiy yoki bir intizomiy qonunlar nimaga kerak bular hammasi? Agar bular bunga qonunni ko'rgan joyda aslida bular noqonuniy xatti-harakat qilayotganini ko'rsatsangiz, bu orqaga chekinish kerak. Men unga aytib turaman, sani haqqing yo'q menga kuch ishlatishga. Sen men kuch ishlatishga loyiq ish qilmadim bu yerda. Qonun jinoyat qilmadim, odam o'ldirib qo'ymadim. Odam o'ldirib qo'ygan taqdirda ham meni kuch ishlatib olib ketish, agar qachon kuch ishlatadi? Men ularga qarshi kuch ishlatsam, qochishga harakat qilsam, to'g'rimi? Qarshilik qilsam. Men aytib ularga kuchim yo'q, kuchim ishlatayotganim yo'q.
o'zim fikrimni savolim beraman, xolos. Nimaga ularga kuchlatish kerak? Nimaga meni o'sha mahkamasiga borish kerak bu? Bu hammasi juda chuqur o'ylantiradi insonni. Ya biz endi o'sha yerda indamasligimiz kerakmi? Yo ular bolalar, o'sha ayollar kirmasa biz kirib ketishimiz qanday vijdonsizlik bo'ladi-ku biz uchun? Qisqaro tabrik qilaman. To'g'ri shunaqa kafiyatda emasman hozir. Men tabriklayman. Bunga alohida chiqish qilaman, xudo xolasa. Tabrik yo'llayman. Tabriklayman, iloyim bu mustaqilligimizga ko'z tegmasin. Mustaqilligimiz doimiy bo'lsin. Bunaqa har xil holatlar bo'lib qolganiga ming bor uzr. Biz ham buni xohlamagandik, bunaqa bo'lishini men shaxsan xohlamadim. Feruza do'stimiz ham umuman xohlamagandi. Meni olib ketib qolib, kuchlatib sudrab ketayotganini ko'rib, Feruza uje jonli efir qilishga majbur bo'ldi. Buni ham to'g'ri qabul qilish kerak. Bu PR emas. PR bo'lganda bizga o'sha kirib kelayotganda 50 ta 60 ta odam turgan holatini ko'rib, o'sha holatdan syomka qilib, menga kuchlatgan holatlarini videoga olib bir nimalar qilardik. Bu PR emas. Uje u hodisa shunga olib keldi. Çünkü özleri maç narsaga majbur qilishdi. Unga geçe bo'lgan davrda biz arasa harakat qildikki, tushuntirishga, o'shatda holatni vaziyatni yumshatishga harakat qildik. Tabriklayman 30 yilligi bilan, yaxshilikni ko'rishilik. Izoh qoldirayotganda shaxsiyatga o'tmanglar, bizga tarafga ham, boshqa tarafga ham xolis fikringizni bildirishingizni so'raymiz.